Assalomu alaykum. Shavonuzning qadr-baland qadrdon obunachilari, hurmatli tomoshabinlar. Mana xudo xolasa hafta kuniga dushanba 16 fevral Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroyqishloq Shavon mahallasida Elyor aka, o'sha Optimchi Elyor akaning molxonalariga kelganmiz. Yangi mollarimiz kelgan. Xudo xolasa chiroylab obzor qilib, reklama qilib tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Qo'llab-quvvatlashni unutmanglar aka-ukalar. Mana bu xudo xolasa chiroyli yiriklardan boshlaymiz. Bir aylantirib ko'rsatib, video qilib, keyin narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Kommentariyaga olovchilarni bosib, obuna bo'lib, podpiskani bosib qo'yishni unutmanglar, hurmatli aka-ukalar. Mana chiroylilaridan, zo'rlaridan boshlayveramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana chiroyli zo'r shvetimizdan boshlaymiz. Nasib bo'lsa mana gavda boshlari zo'r. Chiroylisidan boshlaymiz. Mana aka-ukalar bemalol tomosha qilib nima qilaverasizlar. Jonivordi mana oq quloq, oq tumshuq, mana oyoqlari ham chiroyli, bir-biridan yaxshi mollarimiz ko'p. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Mana yebichlarni ko'rib turibsizlar, mana shvetchalar. Mana soni ko'p, nasib bo'lsa. Yeb ichib vaqt turishibdi. Sog'lik salomatliklari joyida. Yaxshi, bir-biridan chiroyli. Bir-biridan yaxshi mollarimiz. Mana akalar, ukalar. Mana bitta katta, yonida ikkinchisi turibdi mana. Ikkalasi ham shvet. Mana yeb ichib sog'lom mollar. Ozgina charchov va yangi kelgan. Aytganimizdek, dushanba, payshanba yangi mollar bega ko'p novoslarimiz keladi mana. Jonivorni qarang mana. Hammasi shvet, ko'p shvet. Mana shvet so'ragan, zoddor mol so'ragan aka-ukalarimiz uchun gavda boshlari chiroyli mana aka-ukalar. Bemalol tomosha qilib kommentariyani kutib qolamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar aka-ukalar. Bir-biridan chiroyli zo'r. Qoraga nima deysiz aka, qoraga mana. Bu tomonda yana bitta shvetimiz. Mana katta partiyalarimiz 1 2 3 4 5-inchisi 6 7 8 9 ta katta. Mana aka-ukalar 14 milliondan tortib 18 milliongacha narx-navolari boshlanadi. Hozir hammasini olgandan keyin bitta narxini aytib ko'rsatib o'tamiz aka. Mana toza angus so'raganlar uchun mana toza angus aka. Bemalol mana ko'raverasizlar, mana toza anguschamiz. Mana qora to'n. Mana bu tomonda mana qizil to'nidan yana bitta bor. Mana chiroyli bu ham. Oq tumshuq. Bu tomondagiga nima deysiz aka mana? Qora zo'r. Chiroyli mollarimiz. Mana aka. Bu tomonda hurmatli obunachilar yana bu yerda ham bor. Bu tomonda bor mana. Mana oyoqlarigacha ko'rsatib o'tamiz. Oyoqlari ham to'la chiroyli. Bir-biridan zo'r.
hammasini yeb ichishlari joyida. Sog'lik salomatliklari joyida. Mana garantiyasi bilan nasib bo'lsa. Mana suvlarni ichyapti jonivorlar. Mana yeb ichishlarigacha ko'rsatib o'tyapmiz. Bu Xudo xolasa ikkinchi partiyamizni mana ko'rsatib o'tdik. Aka-ukalar, obuna bo'lib qo'yasizlar, laykni dirs urib qo'yasizlar. Olovchilarni kutib qolamiz kommentariyada. Mana u tomonda klientlarimiz ko'rib, maslahat qilib ko'rishyapti uzoqdan kelgan mehmonlarimiz. Shunaqa Instagram, YouTube'da ko'rib tomosha qilib olib ketishyapti mana o'sha kanallardan chiqib, har xil kanallardan chiqib telefon qilib olib ketishyapti. Mana nasib bo'lsa 3-partiyamizni ko'rsatyapmiz. Bu yerda ham mana shvetsiyamiz. Bu tomonda yana bitta shvetsiya turibdi. Hammasi zoddor mollar, hashakisi yo'q, bashta. Bemalol xotirjam ko'rib nima qilaverasizlar, chiroyli videoga olyapmiz mana qo'ldan kelgancha. Kamchiliklarga uzr so'raymiz, kamchilik hammada bo'ladi. Ularni ham to'ldiramiz sekin-sekin. Yangi bo'lganimiz uchun endi yangiligimiz ham qolmadi, bir hafta 10 kun bo'ldi kanalni ochganimizga. Videolarni kam bo'lsa ham chiqarib turibmiz. Nasib bo'lsa to'xtovsiz 3-4 ta qo'yib nima qilishda ham yo'lga qo'yamiz. Aka-ukalar mana. Jonivorlar soni ko'p. 5 bosh ekan mayda mana. 3-partiyamiz. Tuzlarni yalab nima qilishyapti? Jaydari. Mana yeb ichishlarni ko'raverasiz. Nima deysiz aka? Bunga nima deysiz aka mana? Jonivorlar hammasi bir-biridan chiroyli, havasing keladi. Telefon nomerlarini qoldiramiz ekranda, telefon qilaverasizlar, videolarni ko'rib, Telegramdan tashlab berishaveradi, yakka qilib video qilib rasmga olib tashlab berishaveradi, yakka qilib. Mana hammasini dastlabki O'zbekiston bo'ylab, Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishadi. Unisini hech o'ylamang aka. Hammasi mana sog'lik salomatliklariga ham garantiya, havodan kelgan kasalliklariga javob berishmaydi ama. Bu havodan ko'p kelib qolyapti. Hamma mol qurishlar, mol nimalarga kelib qolyapti aka-ukalar. Mana klientlarimiz bu yerda kelib ko'rishyapti. Mollarimiz ko'p. Endi mana hammasini ko'rsatib oldik daji. Jonivorlar ozgina charchoq bo'lgani uchun yotibdi bu yerda. Hozir narx-navolari bilan bir tanishtirib o'tamiz aka-ukalar. Mana oxirgi ko'rsatgan kichkina buzoqlarim aytdim. 14 milliondan boshlab 18 milliongacha mollarimiz bor. Mana ma'lumot berib o'tib ketamiz. 14 million kami bor mashina ovozlari akalar, ukalar. 9 bosh mana eng oxirgi partiyamiz. 14 million kami bor. Bemalol telefon qilaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Dastlabkasini umuman o'ylamanglar akalar, ukalar. Mana 14 millionlik mollarimizni Xudo xolasa ko'rsatib o'tdik. Narxlarini bitta-bitta sekin tanishtirib o'tyapmiz. Mana aka, qayerdan keldilaring aka? Mana Namangan uchidan kelishdi akalarimiz, mana ko'rishyapti. Xudo nasib bo'lsa chiroyli zo'ridan olib ketamiz deb kelishibdi. Birinchi partiyani nasib bo'lsa narx-navolari bilan tanishtirdik. Endi ikkinchisini boshlaymiz akalar. Mana ikkinchi partiyamiz 5 bosh. Soni 5 ta ekan ikkinchi partiyamiz. Mana 1 2 3
4, 5 tasi 15 milliondan xayri bor ekan, o'tib beramiz deyishyapti. Bemalol telefon qilaverasizlar mana. Ularni ham dastlabkasi bor. Hammasini dastlabkasi bor. O'ylamang dastlabkani. Rossiyada yurgan akalarimiz, ukalarimiz uchun Telegramdan ham, shaydagi akalarimiz uchun ham tashab berishaveradi. Bemalol Rossiyadan ham telefon qilaverasizlar. Shu qoldirayotgan nomerlarimizda Telegramlarimiz, WhatsApplarimiz bor. Telefon qilaverasizlar. Mana ikkinchi partiyani ko'rsatib o'tdik. 15 milliondan kami bor aka-ukalar. Hurmatli obunachilar. Shunday qilib like-chani bosasiz, akalar. Kommentariyani yozib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mana ikkinchi partiyamizni ko'rsatdik, mana uchinchi partiyamiz. Uchinchi partiyamiz mana 17 milliondan ozgina kammi bor, xayri bor aka-ukalar mana. Bu ham 9 bosh. Bemalol murojaat qilaverasizlar, yeb ichishlari hammasi joy-joyida. Anguschamiz ham damdab yotibdilar. Mana shunga ham bir qiziq qilib qo'yavering aka. Bo'ladigan o'ta boshqacha moshni mol ekan. Zot olgani ham, boshqa qilgani ham ko'zingizni quvontirib, boq semirtirib katta qilgani ham. Mana chiroyli ekan. Bemalol telefon qilaverasiz. YouTube'da, Instagram'da kuzatayotgan aka-ukalarimiz uchun like-ni bosib qo'ying, kommentariyani yozing. Qolovchilarning fikr-mulohazalarini bemalol yozaverasizlar. Endi mana oxirgi partiyamiz, eng kattasi. Mana tomosha qilib. Mana aka-ukalar 8 ta, 9 ta bu tomonda ham oxirgi partiyamiz. O tashqaridagi bilan 18 million ozgina xayri bor. Telefon qilaverasizlar. Shovonuzga obuna bo'lishni unutmanglar aka-ukalar. Mana tashqaridan, oldi tomonidan olib chiroyli qilib ko'rsatamiz u tomonni ham. Mana akalar, oxirgi partiyamizda hozir narxini aytib o'tdim. 18 million kami bor ozginadan. Telefon qilib bemalol murojaat qilsalaring xayrini qilib berishadi. Mana boyaginda ham ko'rsatib o'tdim. Mana oyoq qo'llari ham to'la chiroyli bir yaxshi mol. Shvetimiz. Mana oldi tomonlaridan hammasini ko'rsatib o'tamiz aka-ukalar. Mana old tomondan ko'rsatyapmiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Mana suvni ichyapti, hashakni yeyapti. Mana bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Adresni ham, lokatsiyani tushuntirib o'tamiz. Lokatsiyasi ham ichkarida emas, yo'lni bo'yida. Jonivor. Hammasi yeb ichishga garantiya, xudo xolasa. Soni ko'p aka-ukalar. Ko'p keladi mol. Tugab qoldi deb kesalaring mabodonda tugab qolgan bo'lsa, ozgina kutsalaring yana kelaveradi. Mana tashqaridan ko'rsatib o'tyapmiz. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab qaytarib o'taman aka-ukalar, hurmatli obunachilar. Kommentariyada olovchilarni kutamiz. Qo'llab-quvvatlab batishga qilib turinglar aka-ukalar. Mana oldi tomondan hammasini ko'rsatib o'tdik aka-ukalar. Mana lokatsiyalar bilan tushuntirib o'tamiz. Kelgan aka-ukalarimiz qiynalishmasin. Mana yo'lni bo'yida Farg'ona, Qo'qon tomondan keladigan aka-ukalarimiz, Mingbuloq, Jomashuv bilan kelasiz. Namangan tomonga yurganingizda o'ng qo'lda
o'ng qo'lda yo'lni bo'yida. Andijon tomondan kelayotgan aka-ukalarimiz. Namangan, Yangiqo'rg'on o'sha tomondan ham ko'p kelishyapti aka-ukalarimiz. Kelishingizda chap qo'lda aka-ukalar. Yo'lni bo'yida bu tomondan ham. Ko'chaning ichiga kirib boshqa qilib qiynalib yurmaysiz. Zo'r mol, qo'y hammasidan bo'lsa ko'chaning ichida ham kirib olib ketishyapti. Aslida bu qishloqda yomon mol, yomon qo'y olib keladigan aka-ukalarimiz yo'q. Hammasi garantiyali yaxshi mol qo'ylar olib kelishadi. Kanalga mol ham qo'yyapmiz, qo'y ham qo'yyapmiz. Kim nimani ko'rgisi kelsa ko'raveradi aka-ukalar. Faqat mol yo qo'y emas. Mol ko'rgingiz kelsa mol ko'rasiz, qo'y ko'rgingiz kelsa qo'y ko'rasiz aka. Kim necha kirsa kiraversin deganida. Mana. Chiroylab qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tdik aka-ukalar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerni qoldiramiz. Bittadan like, kommentariya, obuna bo'lishni unutmanglar. E'tibor uchun rahmat.